Diqqat aholiga xushxabar. Prezident farmoniga muvofiq 2024-yil 1-apreldan boshlab xalqqa bepul bo'ladi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun yangilangan Sherit Men ilovasini taqdim etamiz. Endilikda siz o'z mahsulotingizni e'lon sifatida ham joylashingiz mumkin. Ilovada o'zbek tili ham mavjud. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasi to'plangan. Dasturni yuklab olish uchun manzil video ostida bo'ladi. Diqqat qiling. Pensionerlar Toshkent metropolitenidan to'liq bepul foydalanishi yo'lga qo'yildi. 2024-yil 1-apreldan boshlab pensionerlar pensiya guvohnomasini ko'rsatib, metroga tekinga tushadilar. Bu haqida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023-yil 15-martdagi 94-sonli qarorida belgilandi. Hurmatli tomoshabinlar, videorolikka like bosib, yaqinlarga yuborib qo'yamiz.